Kosmik ısım. Hozir moda bo'lib ketibdi, ismini o'zgartirish. Bilasizlarmi, inson ismini o'zgartirganda u o'zining taqdirini o'zgartiradi. Va siz o'zingizga kosmik ism olganda, o'sha kosmik ism bilan bog'liq bo'lgan taqdir bo'ladi. Ya'ni o'sha kosmik ismni dasturlari bo'ladi. O'sha kosmik ism bilan bog'liq bo'lgan taqdir bo'ladi. Sinovlar bo'ladi, qandaydir imtihonlar bo'ladi. Siz o'zingiz bilmagan, anglamagan, tushunmagan va hattoki tayyor emasligingizni bilmagan ismni o'zingizga olmoqchisiz. Ism tanlashda va ism olishda juda ham ehtiyot bo'lish kerak. Umuman, ism berish, ism olish bu bir marta, ikki marta qilinadigan narsa emas. Sizga ism berayotgan odam avvalambor sizni numerologik va horoskopik jihatdan to'liq bilishi kerak. Qaysi chisloda tug'ilgansiz, qaysi sanada tug'ilgansiz, soat nechida tug'ilgansiz, qaysi yulduz sizga patrovitel bo'ladi, hammasini. Undan tashqari sizning gematriyangizni bilishi kerak. Ya'ni har bir inson sizga bergan ism bu sizga mos ism degani emas, chunki har bir ismni ichida o'zining kuchli dasturlari bor, o'zining sinovlari bor, o'zining imtihonlari bor. Qanchalik siz o'sha ismdagi imtihonlarga to'g'ri kelasiz yoki to'g'ri kelmaysiz, buni esa maxsus ustozlar bajaradi. Ya'ni 2-3 oylik kursni tugatib olib, kosmik ism beradigan ustozlarga ishonmang, maslahat bermayman, chunki har bir ismning tagida juda katta kuch bor. Sizni gematriyangizni o'lchamagan holda, bilmagan holda, aniqlamagan holda, sizda qanday dasturlar ishlayotganligini numerologik jihatdan, horoskopingiz jihatidan bilmagan insonlar sizga ism berishiga ruxsat bermang.